Hop. Başlayımız. Önce keçik bitti. Sohatem 11'de mı tuttu? Hop. Demek atom. Atomning bo'linishi. Yani atomni bo'linishi bu boshqacha, boshqa hodisa, lekin atomni tarkibiy qismlari, tuzilishi desek, yani, to'g'ri bo'ladi. Tushunchamiz. Demek atom materyani mana bo'ldik, parçaladik, materyani tarkibiy qismlar sifatida jismlar, jismlarni ham parçaladik, uni tarkibiy qismi sifatida moddalar, uni ham tarkibiy qismlari demak molekula va atomlar. Atomlar ham o'z navbatida tarkibiy qismlarga bo'linadi. Bularni nima ekanligi haqida gaplashamiz. Xo'p, Becquerel radioaktivlikni kashf qilgandan keyin atomni tarkibida nima bor? Xo'p, atom bo'linar ekan. Atomni tarkibiy qismlari bor ekan. Nimalardan iborat atomlar degan savol qo'yildi. Va mana shu savolga javob topish asnosida juda ko'plab tajribalar qilindi. Katod nurlar kashf qilindi. Crookes tajribasidan foydalangan holatda katod nurlar kashf qilindi. Crookes tajribasi demak shunday silindr bo'lsa, havosi so'rib olingan silindr. Mana bu tomondan manfiy zaryad va bu tomondan musbat zaryad. Demak, yuqori, judayam yuqori kuchlanish ulangan paytda mana bu manfiy katod deymiz, katod plastinkadan juda yuqori tezlikda yorug'lik ko'rinishida nur o'tishi, ya'ni boshqacha qilib aytganda chaqmoq. Chaqmoqni ko'rganmiz-a, tabiat hodisasi, demak zaryadlangan zarchalar to'planib turib, bir tomondan ikkinchi tomonga juda tez holatda ko'chib o'tishi, uni chaqmoq deymiz, tabiat hodisasi. Mana shu xuddi shunaqa hodisa natijasida demak nur hosil bo'ladi. Ana shu nur zaryadli bo'lib hamda magnit maydonga tortilgani uchun mana bu yerda demak magnit maydon qo'yilsa, shimol va janub. Magnit maydon qo'yilsa, mana shu nur magnit maydonga ta'sirga uchrab o'z yo'nalishini o'zgartiradi, yoki janub tomonga yoki shimol tomonga. Demak, bu katod nurlar, ya'ni katoddan ajralib chiqayotgani uchun katod nurlar deb nomlandi va katod nurlarda maydon materiyasiga xos bo'lmagan ikkita xislat mavjudligi aniqlandi. Demak, buning birinchisi zaryadli. Zaryadi bor, ya'ni manfiy zaryadi bor, chunki u manfiydan chiqib musbatga qarab intilyapti. Fizika qonuniyatidan shunaqa narsa borki, demak qarama-qarshi zaryadli zarrachalar bir-biriga tortiladi va bir xil zaryadli zarrachalar bir-biridan qochadi. Bu yerda zaryad bor katod nurlarda va ikkinchisi magnit maydon bor. Agar magnit maydoni bo'lmaganda edi, magnit ta'siriga uchramasdi. Magnit maydon ta'siriga uchramasdi. Demak, magnit maydoni bor va zaryadi bor, bu aniq maydon yoki energiya yoki kuch emas. Bu aniq moddiy zarracha. Va moddiy zarracha bo'lib ham atom emas. Atomdan ham kichkina zarracha. Mana shu birinchi haligi isboti. Ikkinchisi, endi atomni tarkibida qanday zarrachalar bor degan savolga javob topishda Rezerford yordam berdi. Rezerford o'sha radioaktiv elementni olib, demak qurg'oshindan yasalgan, mana bunday qurg'oshindan yasalgan silindr, xuddiki pishloqqa o'xshagan, o'rtasi chuqurchog'i bor va shu chuqurchaga radioaktiv elementni qo'ydida, qurg'oshin bu radioaktiv nurlarni o'ziga yutib qoladi. Yani bu tomonga ketayotgan nurlar ko'rinmaydi, ya'ni yutib qolinadi. Faqatgina mana shu teshikdan tashqariga chiqayotgan nurlar ko'rinadi. Maxsus luminescent ekran orqali uni ko'rib turibdi va yo'liga ikkita elektrodni qo'ydi.
musbat ve manfi. Kuzatsa, mana şu radyoaktif zarachadan chiqayotgan nurlarning bir kısmı musbat tarafga qarab yo'nalishini o'zgartirdi. İkincisi manfi tarafga qarab yo'nalishini o'zgartirdi. Uchinchisi yo'nalishini o'zgartirmadi. Ya'ni uchga bo'lindi nur. Nur chiqayotib uchga bo'linib ketyapti. Shunday qilib, demak, manfi tomonga yo'nalganini alfa nurlar deb atadi. Musbat tomonga yo'nalganini beta nurlar deb atadi va hech qayerga yo'nalmagan nurlarni gamma nurlar deb atadi. Demak, manfiy tomonga yo'nalyapti nima uchun? Chunki musbat zaryadi borligi uchun. Musbat tomonga yo'nalyapti nima uchun? Manfiy zaryadi bo'lgani uchun. Hech qaysi zaryad elektrod tomonga yo'nalmasdan to'g'ri o'tib ketgani, demak, bu zaryadsiz bo'lgani uchun. Demak, atomda 3 xil zarachalar bor ekan. Musbat zaryadli zarachalar, manfiy zaryadli zarachalar va neutral zaryadsiz zarachalar. Xush kelibsizlar mana Mirjalol domlalar qo'shilyapti. Hozir birgalashib dars boshlaymiz. Mirjalol domlalar mendan zo'r tushuntiradi bu darslarni. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Mirjalol, qaysiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, domla? Salomatmisiz, charchamay? Ha, rahmat, xudoga shukr. Boshladingizmi? Kechda biz ham boshlab yubordik mana. Ne, videoni yoqmabmanki? Ha, videoni yoqmabsiz. Boshqamiz ko'rinyaptimi? Aytgancha zo'r bo'lmadimi? Zo'r bo'pti, xursand bo'ldim. Ko'rinyaptimi, do'stim? Ha. Doska? Doskamiz bor. Ko'rinyapti doska. Sizlar. Hozir yiparlarmi? Ha. Atom tarkibi haqida gaplashyapmiz-da. Ha, namozov domlalar ham ko'rindi. Bu gruppa ximiyadan qiynalyapmiz. Ayniqsa analitikadan, tuzlar gidrolizdan qiynalyapmiz. Deyishgani uchun to'xtanglar bo'lmasam deb dars boshladik. Bu ikkinchi dars. Dushanba kunida, dushanba kuni bitta dars degandik kirish qismi sifatida. Ikkinchi darsimiz bo'lyapti. Xudo xolasa mana shunaqa qilib razminka qilib olsak, sekin-sekin biz ham keyin yarim kechasida Zoomda, YouTubeda yuraveramiz-da keyin. Xudo xolasa. Xo'p, YouTubega ham joyli emas bu darslarda. Odamlarga o'xshardik. Odamlarga o'xshar. Mana shunaqa. Xo'p. Demak, demak atomning tarkibida mana shu musbat zaryadli zarachalar, manfiy zaryadli zarachalar va neytral zarachalar borligi aniq bo'ldi. Endi biz aytdik, Robert Boyle'ni kiritgan tamoyil asosida har qanday fikr tajriba asosida isbotlanishi kerak. Rutherford tajriba asosida atomni tarkibida mana shunday zarachalar borligi, radioaktiv parchalanish natijasida mana shu zarachalar ajralib chiqishidan, ya'ni mana shu tajribasidan isbotlab berdi. Endi sekin-sekin keyinchalik atomni tarkibidagi mana shu 3 xil zaryadcha, demak, har biri alohida mana bu Crookes tajribasi yordamida, ya'ni boshqa Millikan tajribasi yordamida buni xossalari o'rganildi va ularga nomlar berildi. Bu nomlar demak, musbat zaryadli zaracha. Zaryadi musbat. Musbat zaryadli zaracha buni nomini nima dedi? Proton. Proton. Proton deb nomlandi. Xo'p, manfiy zaryadli zaracha elektron. Elektron. Elektron, ya'ni elektra.
Yunan mifologiyasida nima edi? Chaqmoq xudosi. Chaqmoq xudosi Elektra sharafiga Elektron deb nomlanadi. O'zi Elektra so'zi ham o'zi chaqmoq degan. Ya'ni biz aytdik katod nurlar manfiy zaryadga ega bo'lgan katoddan chaqmoqqa o'xshab chiqqani uchun katod nurlar deyiladi. Mana shu katod nurlar keyinchalik elektron ekanligi ma'lum bo'ldi. Ya'ni elektron katod nurlar bilan, ya'ni chaqmoq bilan bog'liq bo'lgani uchun kashf qilish hodisasi shuning uchun elektron deb ataldi. Ana endi zaryadsiz. Zaryadsiz zarachani nima dedi? Neytron. Har qanday zarachani oxiriga 10 qo'shimchasini qo'shyapmizmi? Demak, neytralga 10 qo'yamiz. Neytron. Mana shu 3 xil zarachadan iborat deyildi. Endi e'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu Crookes tajribasida magnit maydon ta'sirida o'z yo'nalishini o'zgartiryapti nur. Mana shu yo'nalish o'zgarish burchagi ikkita narsaga bog'liq. Ikkita ya'ni xossaga bog'liq bo'ladi. Birinchisi mana shu kelayotgan zarachani tezligi. Ikkinchisi mana bu magnit maydon kuchlanganligi miqdori. Ya'ni zarracha qanchalik tez bo'lsa, yo'nalishi o'zgarishi qiyin. Sekin bo'lsa, yo'nalishini o'zgarishi oson bo'ladi, ya'ni burchak katta bo'ladi. Yoki magnit maydon kuchlanganligi qancha yuqori bo'lsa, yo'nalish o'zgarishi shuncha kuchli bo'ladi, ya'ni burchak katta bo'ladi. Agar magnit maydon kuchlanganligi kam bo'ladigan bo'lsa, yo'nalish o'zgarmasdan deyarli, burchak juda ham kichik bo'lishi mumkin. Misol uchun juda ham hali qiziqarli bo'ladi deb turib ko'p shu misolni keltiraman darslarimda. Perevaldan pastga qarab KAMAZ bilan Tiko tushib kelyapti. Tezligi bir xil. Yonidan ko'ndalangiga ikkalasiga ham bir xil tezlikda Nexia urilsin. Urilmasin endi. Loy bunaqa narsa bo'lmasin. Tasavvur. Urilsa nima bo'ladi? KAMAZ yo'nalishini yaxshiroq o'zgartiradimi yoki Tiko'mi? Tiko. Tiko chiqib ketadi yo'lda. KAMAZ buni bilinmagandek ketaveradi. Nima uchun? Chunki KAMAZni massasi yuqori. Massasi yuqori bo'lgan jismni harakatlanayotgan jismni yo'nalishidan o'zgartirish uchun, burish uchun katta kuch kerak bo'ladi. Massasi kichik bo'lganini burish osonroq. To'g'rimi? Demak, bu yerda ikkita noma'lum bor. Alfa o'lchanadi va alfaga bog'liq bo'lgan ikkita noma'lum bor. Ikkita o'zgartiruvchi kuch bor. Demak, magnit maydon kuchlanganligi va massa. Magnit maydon kuchlanganligini aniqlash mumkin. Ya'ni o'lchash mumkin. Qancha Tesla'da magnit maydon kuchlanganligi qo'yildi apparatda? Uni o'lchov asbobi bor. Demak, nima qolyapti noma'lum? Massa qolyaptimi? Demak, mana shu bog'liqlikdan burchak, ya'ni yo'nalish o'zgarish burchagi va magnit maydon kuchlanganligini aniq kattaliklarini qo'ysa, maxsus formulasi bor, massa kelib chiqadi. Ya'ni mana shunday yuqori tezlikda harakatlanayotgan mikrozarachalarni mana shu usul bilan massasini aniqlash mumkin. Va aniqlangan. Bunga ko'ra protonni massasi qancha edi? 1.66 10 darajasi minus 27 kilogram. Juda ham kichkina. Tasavvur qilish uchun aytaman, mana 1.66. Mana bu virgul va haqiqiy virgul emas. Asli bu virgul mana bu 1 dan ham oldin turibdi va 26 ta 0 dan oldin turibdi. 0.26 ta 0.166 bo'ladi. Juda ham kichkina massa. Ya'ni elektronniki undan ham kichkinada. Elektronning massasi shu protonning massasidan 1836 marta kichkina. Adashmasam 931
10 derecesi minus neçede? 31 kilogram. Neytron değerli şu. 1.67 10 derecesi minus 27 kilogram. Şimdi bu cüdeyim küçük ne masalara? Gram birliği bu odatda kilogram, tonna birlikleri odatda katta cisimler için amalıklar. Mikro zarraçalar için emas. Doğru mu? Mikro zarraçalar için, xususan atomlu terkibi kısımları, atomlar için alohida kattalik gerek olur. Yani massanın atom derecesindeki kattaligi. Mana şu atom derecesindeki kattalik bu mana şu bitta protonun massasiga juda ham yaqin. Yani 1.66 10 derecesi minus 27 kilogramni bir massaning atom birligi deb qabul qilinadi. Ya'ni qabul qilingan massaning atom birligiga mana shu proton massasi juda ham yaqin. Biz teng deb olsak bo'laveradi. O halda nima bo'ladi? Elektronni massasi nima bo'ladi? 1 taqsim 1836 massaning atom birligi bo'ladi. Neytron ham deyarli salgina kattaroq protonning massasi. Demek buni ham bir massaning atom birligida deb qasak bo'ladi. Xo'p. Demek atomning tarkibiy qismlarida bo'lgan proton, elektron, neytronni biz aniqladik. Ularga belgi ham berib qo'yaylik. Ha, belgilar qabul qilingan. Har bittasini o'zini bosh harflarda, faqat kichkina harflarda. Proton P harfida, ha? Elektron Y harfida va neytron N harfi bilan belgilanadi. Bu o'zini belgilari. Demek massalarini aniqladik. Zariyatlarını anıqladık, nom verdik ve belgilerini anıqlab aldık. Biz anıqlamayız bu aldın anıqlayan. Hop. Şimdi hop, şunarlıyken demek atomlu tarkibide proton bırakken bu musbat zariyatlıyken onun masası değerli bir masa atom birliği yeteyken. Elektron bırakken onun masası manfiyken, zariyatı manfiyken masası protonun masasından 1836 kiçkineyken. Neytron zariyatsiz ekan, uning ham massasi deyarli proton massasiga teng ekan. Xo'p, endi ular qanday tuzilgan? Atomda qanday joylashgan? Qanday harakat qiladi? Bu ham savol. To'g'rimi? Mana shu savolga endi olimlar javob qidirib ketishdi. Xo'sh. Magar men bir chiqib ketib qoldim. Nimadir qilyapdim. Ha, doskani yangilamoqchi edim. O'zi yangilanib qoldi. Xo'p. Yana bir marta eslatib o'taman, demak agar doskandan ko'chirishga ulgurmagan bo'lsanglar, guruhga tashab qo'yaman videosini. Ha? Ko'rib ko'chirib ma'qul bo'lasizlar. Online kimyo darslari kanaliga ham tashlaymiz videosini. Xo'p. Endi tuzilishi atomni tuzilishi qanday degan savol o'rtaga tashlandi. Bu 1900-yillarga o'tdik. 1901-1902-yillarda atomlar tarkibi uzil-kesil aniq bo'ldi. Endi 1903-yillarga kelib, har xil olimlar har xil taklif desek bo'ladi, bildirishni boshlashdi. Ya'ni atomni tarkibi, tuzilishi mana bunday bo'ladi, bunday bo'ladi deb. Xususan, Thomsonlar
Ular aka uka emas, ota bola emas. Ota boshqa yana bo'lak qarindoshlar bo'lsa kerak. Lekin familiyasi Thompsonlar. Mana shunday taklif beryapti. Atom sharsimon sferik zarracha. U hammasi musbat zaryadli zarrachalar va uning ichida manfiy zarrachalar suzib yuradi. Xuddiki mana mayizli bulochkaga o'xshatsa bo'ladi. Ya'ni bulochka, tumaloq. Bulochka o'zi musbat, uning ichida mayizlari bor, ular manfiy. Ikkinchi Thomson aytdi, yo'q dedi. Atom manfiy dedi. Uning ichida musbat zarrachalar suzib yuradi dedi. Endi ikkalasi ham aslida fizikani, makro olam fizikasini qonuniyatlarga tushmaydi. Sababi qarama-qarshi zaryadli zarrachalar bir-birining ichida yurishi mumkin emas. Ular darhol birikib ketib neytral zarrachaga aylanib qoladi. To'g'rimi? Shuning uchun bu fikrlar unchalik haliga o'zini oqlamadi. Yaponiya olimi, yaponiyalik olim Nagaoka shunday dedi. Atom dedi, disksimon tuzilishda bo'ladi dedi. Ya'ni markazda musbat zaryadli yadro bo'ladi va uning atrofida manfiy zaryadli elektronlar xuddi sayyoralar quyosh atrofida suzib yurgandek, mana bunday disksimon shakl hosil qilib suzib yuradi dedi. Manfiy zaryadli zarracha. Lekin bularni uchalasi ham nima bo'ldi? Gipoteza. Fikr. Tajriba bilan isbotlanmagan fikr. Bular albatta fanda. Mayli, yaxshi taklif ekan, lekin qabul qilmaymiz. Isbotlanglar tajriba bilan dedi. Shunda yana Rutherford aytdiki, shu atomning tarkibini ham aytib beruvdim. Men siz diplomovdinglar. Endi tuzilishini ham men aytib beraman ekanda. Hech qo'lingizdan hech narsa kelmasa ekanda dedi-yu. Tuzilishini ham isbotlashga kirishdi. Buning uchun quyidagicha tajriba o'tkazdi. Demak, yana o'sha radioaktiv zarrachani oldi. Radioaktiv zarrachadan chiqayotgan demak, radioaktiv zarracha manbasi qo'rg'oshin idish ichida. Undan chiqayotgan alfa alfa nurlarni yo'liga qalinligi 0.103 mm qalinlikdagi oltin falgasini qo'ydi. Va atrofga luminescent ekran qo'ydiki, agar mabodo o'sha alfa zarrachalar kelib to'qnashadigan bo'lsa, bu yerdagi masalan luminesensiya hodisasi tufayli qayerga nur kelayotganini ko'rish uchun. Demak, oltin falgani qo'yyapti. Nimaga men ko'rmayapmanmi? Ekran nima qolib qoladi? Xo'p. Rejestan ekran qora, men o'zim ko'rmayapman, ha, chuta. Aha. Qimillatib olish kerak bo'lyapti-da. Hop. Demak, oltin falgani qo'yyapti. Uni atrofiga o'sha luminescent ekranni qo'yyapti. Oltin falgadan agar o'tib ketsa, uni orqa tomonidagi ekranga uriladi va nur chaqnash hosil bo'ladi, nurni ko'rish mumkin. Chunki alfa nurni ham, beta nurni ham, gamma nurni ham maxsus ekransiz yo'q, ko'zga ko'rinmaydi. Radioaktiv nurlanishning juda ko'p qismi ko'zga ko'rinmaydi. Ko'zga ko'rinish sohasi bu boshqa elektromagnit to'lqinlar.
Ya'ni radioaktiv nurlanish natijasida qaysidir atomlar qo'zg'alib, ha? Yuqori energetik o'sha degan tushunchalar bo'lib ketdi. Yuqori energetik holatga o'tib, yana qaytib tushganda o'zidan elektromagnit nur tarqatadi. Mana shu elektromagnit nur agar bizni ko'zimiz ko'rish sohasiga kiradigan nurlar ichida bo'lsa, unda bizga nur ko'rinadi. Aslida radioaktiv zarrachalar, radioaktiv elementlar ko'zimizga ko'rinadigan nur tarqatmaydi. Ular boshqa sohadagi elektromagnit to'lqinlar. Shuning uchun ko'rinishi uchun mana shunaqa luminescent ekran o'rnatdi-da, ana shu tajribani kuzatdi. Tajriba qanday bo'ldi? Tajriba natijasi shunday. Demak, alfa nurlar keldi. Mana bu oltin falgasdan juda ko'p qismi o'tib ketdi. Mana bu yerlarda chaqnashlar hosil bo'lyapti. Ozroq qismi yo'nalishini o'zgartirdi. Mana bu yerga, aytaylik, bu yerga, ha? Juda kamdan-kam qismi yo'nalishini orqaga o'zgartirib, ortga qaytdi, ya'ni qaytarildi. Mana shu tajribadan Rutherford shunday xulosa yasadi. Atom eng qulay geometrik shakl bu sferik shakl, shuning uchun atomni sferik shakl deb olsak, ko'p ham sferikka o'xshamayapti. Sferik shakl deb olsak, demak, nur ko'p qismi o'tib ketyaptimi? Demak, atomni juda katta qismi bo'shliqdan iborat. O'tib ketyapti, shunchaki nur o'tib ketyapti. Alfa zarrachalar qanaqa edi? Zaryadli, zaryadi qanaqa edi? Musbat edi. To'g'rimi? Haligi o'tgan safargi tajribada ham manfiy katod tomonga alfa zarrachalar, musbat anod tomonga beta zarrachalar hech qaysi tomonga siljimasdan o'tib ketgani gamma zarrachalar deb aytganmiz. Demak, manfiy tomonga harakat qildimi? Demak, u musbat. Qarama-qarshi zaryadli zarrachalar bir-biriga intiladi. Demak, musbat zaryadli zarracha o'z yo'nalishini o'zgartirishi uchun yo'lida ham musbat zaryadli zarracha turishi kerak. Ya'ni undan qochish kerak. Qanday zaryadli zarrachalar bir-biridan qochadi? Bir xil zaryadli zarrachalar o'zaro bir-biridan qochadi. Yetarlar. Demak, yo'lida musbat zaryadli zarracha turibdimi? Nagaokani fikrini ham olamiz. Haligi sferik deb turib, mana bu ikkala Tomsonning fikrini oldi. Ha? Agar birinchi Tomson aytgandek, musbat bo'lgan deydi atom hammasi. Mana bu alfa zarrachalarning hammasi orqaga qaytib ketgan bo'lishi kerak. Ya'ni atom butunligicha musbat bo'lsa, zaryad alfa musbat zaryadli zarracha kelib turib, orqaga qaytib ketishi kerak. Hammasi. Oxirangi o'tib ketyapti hammasi. Deyarli hammasi o'tib ketyapti. 98%. Agar hammasi manfiy deb oladigan bo'lganimizda, bu holda katta ehtimol bilan shu musbat zaryadli zarracha mana shu manfiy zarrachani ichida qolib ketadi. Ya'ni manfiy bilan musbat birikib, ha? Neytral zarrachaga aylanib qoladi. Lekin ikkalasi ham bo'lmayapti. Atomdan ko'p alfa zarrachalar o'tib ketyapti. Demak, atom bo'shliq deb olyapti. Endi nima uchun mana bu zarrachalar o'z yo'nalishini o'zgartiryapti? Ba'zilari yo'nalishini o'zgartirdi, ba'zilari butunlay orqaga qaytib ketdi. Chunki mana shu sferik shaklni markazida musbat zaryadli zarracha bor. Buni Rutherford yadro deb atadi. Yadro eng qulay geometrik va fizik holat bu markaz. Sferik shaklni markazi. Markazda yadro bor va u musbat. Nima uchun? Chunki kelayotgan nurni ba'zilari yo'nalishini o'zgartiryapti. Mana shu musbat zaryadidan qochib, agar ro'parasiga kelib qolgan bo'lsa esa qaytib ketyapti. Endi mana bu bo'shliqni nima hosil qilyapti? Bo'shliqni eng tez harakat qiladigan zarracha hosil qilyapti. Qaysi zarracha tez harakat qilishi mumkin? Yengil zarracha. To'g'rimi?
yengil zaraca tezroq harakat qiladi. Og'ir zarachadan ko'ra yengil zaracha tezroq harakat qiladi. Qaysi zaracha yengil edi? Uchala zarachaning ichidan. Elektron. Proton va neytronning massasi deyarli bir-biriga teng edi, bir xil edi. Elektronning massasi protonning massasidan 1836 marta kichkina edi. Demak, mana shu bo'shliqni elektronning harakati yuzasidan hosil bo'lyapti shu bo'shliq. Asli bo'shliq emas. Elektron shu yerda harakat qilib yuribdi. Va juda ham tez harakat qilgani uchun alfa zarracha o'tib ketib qolyapti, unga tegmasdan. Shunday qilib, atom dedi Rutherford, markazda musbat zaryadlangan yadro va uning atrofida aylanma harakat qiluvchi manfiy zaryadli elektronlardan iborat elektroneytral zarracha dedi. Atomimiz o'zi elektroneytral, ya'ni moddani elektr maydoniga qo'ysangiz hech qayerga chizmaydi. Ya'ni moddan o'zida zaryad yo'q. Nima uchun? Chunki uni moddaning tarkibini tashkil qiladigan molekula va atomlar zaryadsiz. Demak, atom elektroneytral. Elektroneytral bo'lishi uchun yadroda qancha musbat zaryad bo'lsa, ya'ni yadro zaryadi. Qancha musbat bo'lsa, atrofida shuncha manfiy zaryadli elektronlar bo'lishi kerak. Ya'ni elektronlarning umumiy soni yadro zaryadiga teng bo'lishi kerak. Atom bo'lishi uchun. Xo'p. Yadrodagi musbat zaryadni nima beradi? Proton berarmidi? Protonni zaryadi bilan elektronni zaryadi qiymat jihatdan teng, ishora jihatdan farq qiladi. Demak, mana shunaqada dars o'tmaganingdan keyin deyarli 1,5 yil bo'pti dars o'tmaganimga. Aynan shu darsda o'tmaganimga. Raqamlar esdan chiqib qoladi. 6.19, 10 darajasi minus 19 mi deykin shunaqa. Yoki 1.19, 10 darajasi minus 19 mi? Kulonda. Bitta elektronni kulondagi zaryadi. Xuddi shunday protonni ham zaryadi shuncha. Ya'ni qiymat jihatdan teng, faqat ishora jihatdan farq qiladi. Bunisi plus zaryadi, protonniki, elektronniki esa minus, ya'ni manfiy. Xo'p, demak, yadrodagi zaryadni nima berar ekan? Proton beradi. Chunki atomda 3 xil zarracha bor dedik. Elektron, elektron ketdi. Elektron mana aylanma harakat qilib yuribdi. Proton va neytron. Neytronni hozircha gaplashganimiz yo'q. Elektronni ko'rdik. Endi neytron zaryadsiz. Qolyapti proton. Proton mana shu yadrodagi musbat zaryadni beradi. Demak, yadroda proton bor ekan. Va u nechta bo'lsa, shuncha musbat zaryad bor ekan. Demak, elektronlar soni nechta bo'lsa, shuncha manfiy zaryad bor. Protonlar nechta bo'lsa, shuncha musbat zaryad bor. Elektroneytral bo'lishi uchun bular ikkalasi teng bo'lishi kerak. Demak, protonlar soni elektronlar soniga teng bo'lishi kerak. Katta harflar bilan men yig'indisini hisoblayapman. Esinglarda bo'lsa, mana elektronni belgisini kichik harf bilan belgilagandik. Protonni belgisini kichik p harfi bilan belgiladik. Endi bu yerda katta harflar yozibman. Bu degani elektronlar sonining umumiy yig'indisi va protonlar sonining mana bular o'zaro teng bo'lishi kerak. Atom elektroneytral bo'lishi uchun. Xo'p. Endi neytron qayerga ketdi? Neytron qayerda joylashgan? Neytron mana shu yadroda joylashgan. Nima uchun? Chunki harakatlanishi uchun, mana bu elektronga o'xshab atrofida aylanma harakat qilishi uchun u yengil bo'lishi kerak. Vaholanki neytron protondan ham sal og'irroq zarracha. Demak, u markazda harakatsiz holatda yashashni o'ziga ma'qul ko'radi. Ya'ni unga energetik jihatdan harakatlanish, elektronga o'xshab tez harakatlanish unga haliga noqulay. Ya'ni juda katta energiya kerak bo'ladi
qancha massa ortgan sari uni harakati uchun energiya ham shuncha ortib boradi. Demak, atom Rutherford tajribasidan shuna xulosa kelib chiqadiki, atom ikki qismga bo'linadi. Yadro va elektron nima? Elektron bulut. Bulut desek bo'ladi. Elektron hosil qilgan sistemani bulut deb atasak bo'ladi. Ya'ni elektronni oblaka deyiladi-da o'z ruschasiga. Elektron bulut. Mana ikki qismga bo'lindi. Endi yadro ham o'z navbatida ikki qismga bo'linar ekan. Bular proton va neytron. Mana atomning tuzilishi. Mana shundan kelib chiqib atomga ta'rif qilamiz. Atom kimyoviy jihatdan bo'linmas zarracha bo'lib, ya'ni uning bo'linishi kimyoviy hodisa emas. Kimyoviy hodisalarda atomlar bo'linmaydi. Ya'ni atom o'z tarkibini o'zgartirmaydi kimyoviy hodisalarda. Faqat ma'lum bir boshqa hodisalar borki, atom o'z tarkibini, yadro tarkibini o'zgartiradi va bu hodisalar yadro hodisalari. Ya'ni yadro reaksiyalar deyiladi. Atom kimyoviy reaksiyalarda o'z tarkibini o'zgartirmaydi, ya'ni bo'linmaydi. Kimyoviy reaksiyalarda bo'linmas bo'lib, u, demak, markazida musbat zaryadlangan yadro va uning atrofida aylanma harakat qiluvchi manfiy zaryadli elektronlardan iborat elektroneytral zarracha. Mana atomga ta'rif. Demak, bu 1909-yil adashmasam, mana shu Rutherfordni nuklear nazariyasi, nukleus deb turib yadroni aytadi. Yadroviy nazariyasi. Ya'ni boshqacha ta'rifi ham bor, boshqacha nomi ham bor, planetar nazariya ham deyiladi. Ya'ni xuddi quyosh sistemasiga o'xshab, markazda yadroni, demak, quyoshga o'xshatilyapti-da, atrofda harakat qiluvchi elektronlarni sayyoralarga o'xshab planetar nazariya deyish mumkin. Lekin unda bu Nagaokani haligi taklifi ko'proq yaqin bo'lib qoladi planetar nazariyaga. Sababi sayyoralar ham xuddi disk shaklida bo'lib, bitta tekislikda, deyarli bitta tekislikda harakat qiladi. Lekin Rutherford aytayaptiki, yo'q, bitta tekislikda emas deyapti. Sferik bo'lishi uchun, sharsimon bo'lishi uchun u bitta bir yo'nalishda emas, bir nechta yo'nalishda harakat qilishi kerak. Bunaqasiga ham harakat qiladi, bunaqasiga ham harakat qiladi, bunaqasiga ham. Juda ko'p yo'nalishda. Mana shunday qilib, demak, atomning tuzilishini modeli taklif qiladi. Model nima? Bu har qanday, masalan, katta obyektni kichraytirib, qo'limizda ushlaydigan shaklga keltirish. Masalan, samolyotni modeli bor, mashinani modellari bor, yoki kichkina obyektni kattalashtirib ko'rishimiz. Masalan, globus bu yerni modeli. Xuddi shunday, demak, atomning modeli taklif qilindi. Atomni tuzilishi haqida, demak, nazariya shakllantirildi va uning modeli taklif qilindi. Xo'p. Ana endi davriy jadvalimiz bor. Xo'p. Demak, Mendeleyevni davriy jadvali haqida gaplashyapdik. Davriy jadvalda, demak, elementlar berilgan. Bu elementlar hozir menda davriy jadval, mayli ochib o'tirmaylik. Hammamiz ko'rgan davriy jadval. Keyin davriy jadval mavzusiga kelganda alohida ochib o'rganamiz. Davriy jadvalda kimyoviy elementni asosan ikkita kattaligi keltiriladi. Bu tartib raqami va nisbiy massasi. To'g'rimi? Kimyoviy elementning nisbiy massasi. Ana shu tartib raqam qayerdan keldi desa, tartib raqam bu keyinchalik 1932-yili Chadwick
tomonidan kashf qilingan qonuniyatlarga, qonuniyatga asosan, mo'jizli qonuniyati, shularga asosan tartib raqam qiymat jihatidan atomning yadro zaryadiga teng degan qonuniyat ishlab chiqildi. Ya'ni biz yadro zaryad nimalarga teng deyapdik? Yadro zaryad proton soni, ya'ni proton nechta bo'lsa, yadroda zaryad, musbat zaryad shuncha bo'ladi. Atom elektroneytral bo'lishi uchun proton soni elektron soniga teng dedik. Va o'z navbatda bular hammasi elementni kechirasizlar. Tartib raqamiga teng bo'lyapti. Endi massachi. Atomning massasi nimalardan iborat bo'lishi kerak? Atomning massasi massa proton, proton massalari yig'indisi. Elektron massalari yig'indisi. Ya'ni nima bo'lsa atomda, qaysi zarrachalar bo'lsa, ana shularning massalarining yig'indisidan iborat bo'lishi kerak atomning massasi. Elektronning massasi deyarli juda ham kichkina. O'zi mana bu protonning massasi 1.66·10^-27 kilogram. Juda ham kichkina. Buni nima desak bo'ladi? Bir massaning atom birligi. Neytron ham xuddi shuncha. Bir ya'ni juda ham kichkina farq qiladi massaning atom birligi. Elektron esa bulardan 1836 marta kichkina. Demak biz buni hisobga olmasak ham bo'laradimi? Juda ham kichkina. Ya'ni 1836 ta elektron yig'ilsa, bitta protonning massasini beradi. O'g'lingi eng og'ir elementimiz 118-chi element. 118 ta elektroni bor. 1836 ta elektroni bor bo'lgan atom yo'q. Hali kashf qilinmagan. Shuning uchun elektronning massasini hisobga olmadik-da. Demak, protonlar nechta bo'lsa, har birining massasi 1 mapdan bo'lsa, demak shuncha massa bo'ladi. Protonlar yig'indisi va neytronlar ham nechta bo'lsa, uni ham massasi shuncha bo'ladi deb turib, protonlar va neytronlar sonini yig'indisi bu atomning massa sonini beradi degan formula. Ya'ni massasi emas, massa soni. Nima uchun? Chunki proton soni va neytron sonidan hisoblanadi. Aslida massasi bunaqa haligi bu haligi qo'pol hisoblash, ya'ni yaxlitlagan holatda hisoblash aslida aynan mana shunaqa bo'lmaydi. Chunki biz aytdik, protonning massasi bir massa atom birligidan salgina farq qiladi. Neytron massasi ham shunaqa, salgina farq qiladi. Biz ularni yaxlitlab bir massa atom birligiga teng deb olsak, demak massa soni kelib chiqadi. Mana bu formula. Esdan chiqmasin. Xo'p. Demak, elementni dedik, davriy jadvalda ikkita xususiyati, xossasi berilgan. Bu massasi, nisbiy massasi va tartib raqami. Nisbiy massasi ko'rgan bo'lsangizlar, davriy sistemada kasrli sonda berilgan. Masalan, vodorodning massasi 1.008, 1.008 yoki kislorod 15.998. Mana shunaqa kasrli. Vaholanki 0.08 yoki 0.998 ta proton yoki neytron bo'lmaydi. Neytron va protonlar soni doim butun. Massa soni ham butun son bo'ladi. Shuning uchun davriy jadvaldagi massani yaxlitlasanglar, massa soni deb qabul qilsanglar bo'ladi. Hozircha, ya'ni atomni chuqur o'rganib, element haqidagi tushunchani o'rganib, nisbiy massa nima ekanligini o'rgangandan keyin kelib chiqadi u. Massa soni bilan nisbiy massa farq qilishi. Demak, elementni yozishda biz mana bunday yozuvni qabul qilamiz. Qabul qilganmiz. Element belgisi massasi chap yuqori qismga, zaryadi chap past qismga yozilishi qabul qilinadi. Masalan, vodorod.
Davri sistemada vodorod turibdi. Vodorod belgisi H. Massasi 1.008 berilgan davri sistemada. Buni biz yaxlitlab 1 deb olamiz. Tartib raqami ham 1. Undan keyingi element geli. Massasi 4. Yaxlitlangan holatda tartib raqami 2. Va hokazo, xuddi shunday masalan kislorod massasi 16, tartib raqami 8. Yoki kalsiy massasi 40, tartib raqami 20. Yoki fosfor, fosfor mayli oldinroq kelardi. Massasi 31, tartib raqami 15. Mana shu belgilardan biz atomni tarkibini to'liq chiqarib olishimiz mumkin. Ya'ni tartib raqam nimani beradi? Tartib raqam elektron proton sonini. U chunki zaryadga teng, yadro zaryadga teng. Yadro zaryadi esa proton sonini beradi. Atom elektron neytral bo'lishi uchun esa protonlar soni elektronlar soniga teng bo'lishi kerak. Demak, tartib raqam nechta bo'lsa, elektron shuncha, proton shuncha. Demak, vodorodda elektron soni bitta, proton soni ham bitta. Ha? Xuddi shunday gelida elektronlari ham 2 ta ekan, protonlari ham 2 ta ekan. Kislorodda elektronlari ham 8 ta ekan, protonlari ham 8 ta ekan. Qayerdan bilyapmiz mana? Tartib raqam yoki yadro zaryadidan. Kalsiyda 20 ta proton bor, 20 ta neytron bor. Fosforda 15 ta proton bor, 15 ta neytron bor ekan. Hop, elektron bor ekan, proton va elektron bor. Neytron qayerdan kelib chiqadi? Neytron qancha bo'ladi? Mana bu yerda bizning formulamiz bordi. Massa soni proton va neytronlar yig'indisidan iborat. Neytronni topish uchun esa nima qilamiz? Neytron sonini topish uchun mana bu proton bu tomonga ayirish bo'lib o'tadi. Massa soni manfiy protonlar soni. Massasi turibdi. Vodorod massasi 1. Protonlar soni ham bitta. Birdan birda ayirsak, neytronlar soni nechta qoladi? 0. Ya'ni vodorod atomida bitta elektron, bitta protoni bor, neytroni yo'q. Xuddi shunday geliyda massa soni 4, proton soni 2 ta, 4 dan 2 ni ayirsak 2 ta neytroni bor ekan. Kislorodda massa soni 16, 8 dan ayirsak 8. Kalsiyda 40 dan 20 ni ayirsak 20. Nima bularda hammasida teng u degan savol tug'ilib qolishi. Teng bo'lishi, teng bo'lmasligi ham mumkin. Masalan, fosforda 31 dan 15 ta ayirsak 16 ta. Mana shunday qilib, demak, davri jadvalga qarab mana shu element atomini tarkibidagi mana shu zarrachalar, proton, neytron, elektronlarni sonini keltirib chiqarish mumkin ekan. Tushunarlimi? Endi bugungi darsimiz shuncha. Endi hozirgina vazifa bo'ladi sizlarga. Vazifa shundayki, mana buni jadval qurasizlar. Hech shu yozishga moslasha olmayapman. Doska bo'lganda o'zim bilardim, ichida chiroyli qilib yozib berardim. Xo'p, jadval shunday bo'ladi. Demak, birinchi katak tartib raqam. Ha? Ikkinchisi sal kattaroq qo'yasizlar. Element nomi. Uchinchisi massasi. To'rtinchisiga zaryad. Beshinchisiga proton soni. Oltinchisiga elektron soni. Yettinchisiga neytron sonini qo'yasizlar. Birinchi elementdan to 36-chi element kriptongacha. Yozib chiqish mumkin, yozib chiqish kerak bo'ladi.
Xo'p. Masalan, birinchi element. Vodorod. Massasi 1. Zaryadi bu tartib raqamiga teng. Demak 1. Proton zaryadga teng. 1. Elektron protonga teng. 1. Neytronni hisoblash uchun massadan protonni ayirish kerak. Ha? 1dan 1 ayirsak 0. Mana bu yerda katta joy qoladi. Bu katta joy keyingi darsimizning mavzusidan kelib chiqib, yana vazifa beriladi. O'sha vazifa uchun. Ya'ni elektron konfigurasiyasi uchun. Har bir atomda elektron konfigurasiyasi uchun. Mana shunday qilib, demak, 36-element kriptongacha mana shu jadvalni to'ldirasizlar va yodlaymiz. Yodlash qanaqa bo'ladi? Endi bu vazifa haligi kimyoga 0dan kirganlar uchun. Kimyoni biladigan, o'rganganlar uchun, yodlaganlar uchun bu vazifa emas. Bu o'yin. Qanaqa o'yin bo'ladi? Yodlashga shunaqa bir mashq qilsanglar bo'ladi. Masalan, qog'ozchalarni katak-katak qilib, qog'ozchalarni qirqib olib turib, bir tomonga element belgisini qo'yib, ikkinchi tomonga nomini yozib chiqasiz. Va yozib olasiz element belgisi tomonda o'ziga qo'yib olib. Masalan, H bu vodorod bo'lishi kerak. Ochasiz, vodorod to'g'ri, yopasiz. Demak, to'g'rilarni ajratib qo'yasiz. Buni bildingiz. Bilmadingizmi, topolmadingizmi, yopib qo'yasiz yana qaytarib. Demak, F turibdi. Bu ftor. Ochasiz, ha, ftor ekan, to'g'ri ekan, olib qo'yasiz. Agar masalan, F turibdi, bu fosfor deb turib ochib ko'rsangiz, ftor bo'lsa, ha, demak, bu noto'g'ri ekan, yopib qo'yasiz. Bu shunday qilib turib, demak, tartib raqam bilan nomni bir-biriga bog'lash mumkin ongda. Tartib raqamni ko'rganda nom keladi. Nomni ko'rganingizda tartib raqam esga keladi. Tartib raqam deyman. Element belgisi. Element belgisi keladi. Xuddi shunaqa qilib turib, massa bilan tartib raqamni bog'lash mumkin. Ya'ni bir tomoniga zaryadni yoki tartib raqamni yozib chiqasiz. Ikkinchi tomonga massasini yozib chiqasiz. Yoki bir tomonga element belgisini yozasiz, ikkinchi tomonga massasini yozasiz. Mana shunaqa qilib turib, o'yin qilib, ya'ni agar sherik bo'lsa, 2 kishi bo'lsa, 3 kishi bo'lsa, birgalashib shu o'yin o'ynansa yaxshiroq qoladi. Esda qoladi va u esdan chiqish qiyin bo'ladi. Jadvalni qo'yib olib, vodorod 1, massasi 1, zaryadi 1, belgisi H. Geli massasi 4, zaryadi 2, belgisi HE deb turib yodlagandan ko'ra, uni ham yodlash kerak. Lekin mana bu mashq qilsangiz, mana bunaqa o'yin o'ynasangiz, esda qolishi osonroq bo'ladi va chuqurroq bo'ladi. Esdan chiqish qiyin bo'ladi. Demak, bugungi darsimizda o'tilgan narsalar atom kimyoviy jihatdan bo'linmaydi, lekin uni ham tarkibiy qismlari bor va ular 3 xil zarrachalardan iborat bo'ladi. Bular proton, musbat zaryadli, massasi 1.66·27 kg yoki 1 massa atom birligi, elektron, zaryadi manfiy, ya'ni -1 elementar zaryad birligida, massasi proton massasidan 1836 marta kichkina. Hamda neytron zaryadsiz, massasi deyarli proton massasiga teng. Ular qanday tuziladi deganda, Rezerfordning nuklear nazariyasi bo'yicha atomga ta'rif berilgan. Atom elektroneytral zarracha bo'lib, kimyoviy jihatdan bo'linmas zarracha bo'lib, u markazida musbat zaryadlangan yadro va uning atrofida aylanma harakatlanuvchi manfiy zaryadli elektronlardan iborat elektroneytral zarracha. Mana shu atomni ta'rifi. Nuklear nazariyadan kelib chiqib berilgan ta'rif. Xo'p, yadroda proton va neytron. Uni atrofida elektron harakatlanib yuradi. Mana shu edi bugungi darsimiz. Demak, keyingi darsimiz agar ulgursam ertaga bo'ladi, xabarni beraman. Ulgurmay qolsam, inningga albatta qilamiz.
ya'ni kun ora qilganimiz yaxshiroq menimcha. Ham o'rtada vazifalar qolaslar. Keyin birorta bob tugagandan keyin savol javob qilamiz. Ya'ni men sizlar vazifalarni ko'ra olmayman. Shunaqa qilsak yaxshi bo'lardi. Vazifani ham masalan menga jo'natsanglar men ko'rib, tekshirib, xatolarni ko'rib, maqsad bo'ladi. Telegramdan menga jo'natishlar mumkin. Va bundan tashqari masalan o'zingizlarda savol tug'ilib qolishi mumkin. Tushunmagan joylar bo'lib qolishi mumkin. Shuni daftaringizda bir chekkasiga yozib qo'yasizlar-da. Bitta alohida savol-javob dars qilganda o'sha savolni berasizlar, men javob beraman. Tushuntirish berib o'tib ketaman. Mana shuna qilib to'ldirib olamiz da keyingi bobga o'tib ketamiz. Masalan, atom bobi tugagandan keyin bitta savol-javob qilamiz. Undan keyin kimyoviy bog'lanishga. Davriy qonun, keyin kimyoviy bog'lanishga. Mana shunday qilib ketamiz. Menimcha yaxshi bo'ladi. Endi ulgurmasak ham, masalan, 1-avgustgacha ko'pchilik masalan abituriyentlarimni kelishini xohlardim bu darsga. Hozir o'quv markazlari ishlamayapti, ruxsat yo'q, karantin tufayli mana shunaqa onlayn darslardan foydalanish kerak. Onlayn darslar jonli bo'lsa tushunarliroq bo'ladi. Birga tayyor videoni ko'rib o'rganish mumkin, lekin jonli bo'lsa o'sha joyda o'zida savol berish imkoniyati bor. Shuning uchun abituriyentlarni kirishini xohlardim. Masalan, pul talab qilmayapman. Pul so'ramayapman. Balkim pulli ham qilarmiz. Endi hozircha buni ehtiyoji yo'q. Shuning uchun studentlarga emas pulli. Abituriyentlarga, ya'ni o'rganmoqchi bo'lganlarga, u pulli bo'lgandan keyin uni alohida shartlari bo'ladi, men tomonidan mas'uliyat bo'ladi, u bilan ishlashim kerak bo'ladi, shunaqa tomonlar bor. Shuning uchun hozircha pulli qilmayapman. Mana shunday qilib darslarimizni davom ettiramiz. Mayli, yaxshi dam olinglar. Kimlar kimda yana qanday takliflar bo'lsa, dars o'tish bo'yicha yozinglar. Maslahatlashib ish ko'ramiz. Demak, vazifa tushunarliga, keyingi darsgacha mana shu vazifani bajaramiz. Yaxshi dam olinglar, sog' bo'linglar. Rahmat. Rahmat, sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar.